To'rtta qiz deb bo'lganimcha hayotim zo'r kelgan. Zo'r yashaganman, baxtli oila. Orada qaynota o'tib ketishdilar. 5-chi qiz ko'rgandan keyin xo'jayinim o'g'il ko'rgisi kelib qoldi. Qattiq qish paytida o'tirsak, ijrodan odam keldi, uyni bo'shatasan, xo'jayinni sotib olgan deb. Men o'n narsadan xabarim bo'lmagan. Xudo xolasa, xudo yorug' kunlari keladi, yana o'zimda yoqa qo'yaman degan maqsadni oldimga qo'yib, kurashdim. Kuniga 2000dan 4 ta xonani 8000ga tozalab chiqardim. Shu narsa orqali kun ko'rdim, lekin hech kimga bildirmadim. Xo'jayinim hokimiyatga kirib dedimga o'z beraman. Dedim, men dedimga beradigan bolam yo'q dedim. Kimlardir farzandini sotdi deb ham gap qilishdi. Men farzandimni sotmaganman. 5-chi farzandimni o'rtog'imga qiz qilib berdim. Xo'jayinim bilan yashamasam ham alimentga bermadim. Aliment kerak emas, chunki uni ish joyi yo'q edi. Ishlamasdi. U yo'ldan adashgan edi. Shunaqa qiynab qo'yganman farzandlarimni yonida bor, xalq yonida ham boshqa yonida ham qizlarimdan men kechirim so'rayman. Besh qizning onasi, oltariqlik 35 yoshli Zulayxo Turg'unboyevaning boshidan kechirgan mashaqqatlari qalblarni larzaga soladi. O'g'il tug'ib bermading deya eri boshqaga uylanib, uydan chiqib ketgani, yashab turgan hovlisini qo'shni ayol makir bilan boshqaga sotib yuborishi ortidan u 5 qiz bilan ko'chada qolib ketgan. O'z hovlisining bir burchagida non pishirish sexining kichik xonachasida hojatxonasiz 4 yil yashagan. Yaxshilar bor ekan. Makir bilan 7000 dollarga pullab yuborilgan hovlisini 30000 dollarga qaytarib olgan. 2016-yilda 4-chi qizidan keyin 5-chi farzandi Shukrona dunyoga keldi. Hammasi shundan boshlandi. 2003-yil turmushga chiqdim. O'zim ayam xolalarim o'g'liga chol kampir borligi uchun chol kampirga qaraydi deyishib olib berishdi. 2004-yil katta farzandim dunyoga keldi. Shohsalomxon. 4 ta qiz deb bo'lganimcha hayotim zo'r kelgan. Zo'r yashaganman, baxtli oila. Hamma yo'q bor, to'la-to'kis. Mahallani oldi kelini. Tadbirkorchilik qilganmiz xo'jayinim bilan. Tsex ochganmiz kichkina. Xilet tsexi. 5-chi qiz ko'rgandan keyin xo'jayinim da orada qaynota o'tib ketishdilar. Qo'lida puli bor. Ko'chada yurishda ko'cha o'rtoqlari bo'lib, kecha ichkiriga berilib qoldi. Men u yo'ldan chiqarishga harakat qildim, qo'limdan kelmadi. Kelgan o'g'il ko'rgisi kelib qoldi. Bitta ayol topdi, uylanishdi, o'g'il farzandli bo'ldi. Men qizli bo'lganimda shu xonadonda o'tirardim. Bir kun sud ijrodan odam keldi. Zulayxo qahraton qish faslida 5 qizi bilan ko'chada qoldi. U paytda qo'lida 6 oylik chaqalog'i ham bor edi. U ilojsizlikdan ota uyiga ketishga majbur bo'ldi. Qattiq qish paytida o'tirsak, ijrodan odam keldi, uyni bo'shatasan, xo'jayinni sotib olgan deb. Men o'n narsadan xabarim bo'lmagan. Qanaqasiga uy sotib yuboriladi? Men qo'l qo'ymaganman deb to'payon qildim, chiqib ketmadim. Keyin 8 dekabr kuni sudda ko'rib chiqiladi, chiqib turing siz deyishdi. Nizoli uy qilib meni 5 ta bolam bilan ko'chaga chiqarishdi. Men 5 ala bolam bilan dadamnikiga borib o'tirdim. Xo'jayinim uylanganini eshitib, bir tomonim ishlamay qoldi. Hassa tayoqda yurardim. Kuniga 2000dan 4 ta xonani 8000ga tozalab chiqardim. Shu narsa orqali kun ko'rdim, lekin hech kimga bildirmadim. Xudo xolasa, xudo yorug' kunlari keladi, yana o'zimda yoqa qo'yaman degan maqsadni oldimga qo'yib, kurashdim. Eri 5 qizni mehribonlik uyiga topshirmoqchi bo'ldi, lekin Zulayxo bunga rozi bo'lmadi. U jondan aziz qizlarini mardikorchilik qilib bo'lsa ham, bir o'zi boqishga ahd qildi. Dadam xo'jayinimga telefon qilishdi, Hamzada o'tirishar edimda. 5 ala qizingni dedimga berasanmi, qaytga bersang beraver. Endi dadamda ham achchiq ustida farzandiga menga achinganidan aytdi. Dishoda kelgan xo'jayinim hokimiyatga kirib dedimga o'z beraman. Dedim, men dedimga beradigan bolam yo'q dedim. Prokuraturaga kirdim. Menga dedim, pekanimiz bordi mana yerda. Ash pekaniga dedim, gaz ulab bersiz dedim. Ko'cha shipiramanmi, madikor ishlaymanmi dedim.
Polat'a mama dedim. Beşele farzantım dedim. Sizlerden dedim. Non çay soramazsan dedim. Doğru yolda dedim. Yaman yorga kirmeyeyim ben dedim. Bakı olamam dedim. Uyum hal bugünce. Ben dedim otan yok. Otanamdaki gen barı oturmayayım ben. Sebep beni dedim. Bollarım yüksün işini haklamayayım ben. Kahramanımız kunduz günleri Tokzor'da işledi. Koş Koreygen'de uyge gelip. Farzantlar holidan xabar olar, undan keyin davlat xizmatlari markazida farroshlik qilardi. Lipikanida o'sha Abdulatovga uyqu berishdi, gaz tushirib berishdi. O'sha yerda 4 yil o'tirdim. Xo'jayinim bilan yashamasam ham, alimentga bermadim, aliment kerak emas, chunki uning ish joyi yo'q edi, ishlamas edi. U yo'ldan adashgan edi. Biroq to'g'ri yo'l ko'rsatmagan, maslahatdoshi bo'lmagan. Keyin Toshxirmonda 2 yil uzum bog'iga qaradim. Kunduzi borib uzum bog'iga qarayman, 5-6 ta o'zimga o'xshagan ayollar bilan ish qilaman. Soat 6 da uyga kelaman, 6 da kelib davlat xizmatlariga, adliya bo'limiga kirib tozalab chiqaman. Farzandlarim shuna qilib boqdim. Zulayho 5-chi qizini boqishga qiynalgandan emas, yaqin dugonasining qiz farzandi yo'qligidan berdi. 5-chi qizimni qiynalganim sababli emas. Farzand boqib qiynalmaganman. Farzandlarim meni boyliklarim deyman. Rizqini Alloh yaratib bo'lgan ekan, har tomonlama keladi rizqi. Saxovat pesh insonlar ko'pki, hal unimga, un yog'imga yo'q keladi. Hattoki go'shimgacha keladi. Kimdir tashlab ketadi, duo qilib qo'ysin deb. O'zim chiqib ko'rmasam ham farzandlarim ko'ra. O'zim qolganimda ham ko'p yig'layman. Ich-ichimdan qanaqa insonni kelinidim, qanaqa insonni farzandida, shu yashida oldin bular juda katta ehson qiladigan insonlar bo'lishgan dadabalarim. O'z ota-onamdan ham ko'ra zo'r insonlar topganman deb xursand bo'lib ketganman turmushga chiqqanimda. Ota insonni o'zini ota-onasidan ortiq mehr berishgan. Da? Lekin o'sha buvadadamni duosini olganim uchun deyman men. Har doim aytaman qizlarimga ham. 5-chi farzandimni o'rtog'imga qiz qilib berdim. Har 10 kunda, har haftada kelishadi. O'zimda opa singlimdaqa, xo'jayinlari akamdaqa yordam berib turishadi. Qizlarim borishadi, o'zlar kelishadi, ular ham yordamlarini ayashmaydi. Kimlardir farzandini sotdi deb ham gap qilishdi. Men farzandimni sotmaganman. Farzand boqishda qiynalmaganman ham. Xudoga shukr. Lekin hammasiga sabr qildim. Mana hozir kunim yaxshi. İnşallah. Zulayho biz bilan suhbatda uylari qanday qilib sotilib ketgani haqida ham gapirib berdi. Ba'zi bir narsalarga pul yetmay qolib, kredit olganmiz. Kredit olib, ish boshlaganmiz. Ish jarayonimiz zo'r bo'lgan. Bozorda unlar oshib ketib, qoplamay qolib to'xtatib qo'yganmiz. Orada xo'jayinimga sabab borishgan, ichkaridan davolatib yurib, doktorlar qo'rqitishgan, og'ir ko'tarish mumkin emas, ichirak, buni oxiri o'lim deb u bilan kurashib davolatganmiz. Yo'q, yaxshi bo'lib ketishdi. Yo'q, kredit qolgan pekanida. Shunda qo'shnimiz bor edi. Unda buvam rahmatli tirik edi. Men paxtaga chiqardim. Paxtadan kelsam buvam aytishdiki, mahallamizda dedi, yaxshi insonlar bor ekan Zulayho dedi. Kim ekan? Samashdi dedi, qo'shnimiz Yulduz dedi, chiqdi dedi. Odiljon kelam, so'rida o'tiruvdi. Texizni nimaga yurgizmayapsiz Odiljon? Sa kreditim bor, uzalmayapman debdi. Meni aytibatda katta pullarim bor. Kreditingizni uzib beraman, texni yurgizaverasiz, men yordam beraman degan. Xo'p degan, evaziga menga texni garovga qo'yib berasiz degan. O'zi sexda eksotik joyda alohida qilib turib, garovga qo'yilib, keyin olingan-da kredit. Uni kreditda garovi bor-ku, o'zida bo'ynida nimasi bor. Garovga qo'yilgan, o'zini o'ziga tikib olganman desa, maslahatlashamiz deyishgan. Kelsam buvam shunaqa deyishdi, deyishdi. Xo'jayinga aytdim, kalta o'ylamayin dedim. Bu opa dedim, ko'p odamni tushirgan opa dedim. Men dedim, eshitganman dedim, bilaman dedim. Ertaga dedim aldanib qolmayin dedim. Oradan hech qancha o'tmasdan buvim o'tib qolishdi. Men o'lim tiyashi keldi ketdi bilan ovora bo'lganimda xo'jayinimda yulduz gaplashib notarius mahallamiz boshida notarius bordi olib chiqib kreditingni yuzib beraman degan. Ko'chada turganda eshitishim bo'yicha o'sha sudlar jarayonida ularda o'rtasidagi suhbatlarda tergov jarayonida men eshitdim. Uyda garovga qo'yib berasan degan.
Yani yaşayış bölümünde koy vermeyeyim ben de. Yani. Mesela bu da bu mesela ben kreditin özü verim. Devlet de bana. Üyede işanışlamak beresen de işte. Kırıp, notariste işanışlamak koyuyor, haber işte. İşanışlama da benim kolumdan bulmayken, ben iştirak emeydim. İyi mafayet zamanı da. Hatan berişken, Züleyha Hoca'nın üyünge işanışlama haber yaptı da mahalle mafayeler, ben ogohlantırma genem de. Kette hataları bu. Beşinci kızım ki homilador bu bugün. Hulaz bu oldu, bu oldu. Hoca'nın üyde garolga koyuyken. 2016 yıl, benim beşinci kızım da, sen iyon 24'de dünyaya geldin. 3 aylık oldu parzantım, orada 3 aylık bugünden giden. İcra geldi, üyünden çıkardı. Koşna yol Yıldız Xon kız degen kışlakta yaşayıcı Davlat isimli tanışıdan $7,000 qarzdor bo'lib, u hovlini davlatning nomiga o'tkazib berib, o'sha qarzidan qutulmoqchi bo'lganligi keyinroq oydinlashadi. Sudlarga bordim, sudlashdim, urush topalin qildim. Endi uy uchun-da, uyimni pul olmaganman-ku men, qo'l qo'ymaganman. Men qo'l qo'ymaganman, isbotlandi. Kreditga deb qo'l qo'ydirishgan. U kreditga deb xo'jayinimdan ishonchnomaga nima qilishgan? Ishonchnoma orqali uyni sotib olishgan boshqa odamlarga. Bu Yıldız Tangqisda davlat degan bo'lada puli bo'lgan $7,000 mi $8,000. Uyda uni nomiga o'tkazib bergan, u bolalar beka kelib menga pulimni qilib berdigan. Menga bunda xo'jayinim Hamzada o'tirardi ayoli bilan. Men sexda o'tirganman. Atiyabatga chiqmaganman, sudlarga borsam, sudlar faqat davlat tomoniga hal qilib beraveradi, yuzaga chiqarib bermaydi haqiqatda. Bunday kelib jon kuydirib o'rganyapti, miydi? Aybdor o'zlaring, aybdor o'zlaring deyishdi, aybdor bo'lib qolardik. Oxiri xullas hamma hujjatni oldimda qarasam, qaytga chiqsam, qaytga borsam, qarindosh urug'lardiki ham, ko'chaga chiqsam, ha bu uyni ololmaysan deyishdi. Dedim, men bir martaga uyni olaman. Mahalla ahli Zulayxona 5 farzandi bilan hech qayoqqa ketmaydi deya qo'riqlashgan. Hattoki tuman hokimi bergan uyning kalitini ham rad etishgan. Oldimga maqsad qilib uyni qo'ydim. Mahalla ham men tomon bo'ldi. Hech qaytga chiqib ketmaydi. Hokim buva hattoki Qiziltepadan uy beraman kalitigacha berdi. Mahalla hech qaytga chiqib ketmaysan dedi. Hokim diyoniga ham chiqib etishdi. 5 ta qiz bilan buni hech qaytga chiqarmaymiz. Ertaga bu 5 ta qiz bilan chiqib ketsa, 4 ta farzandim. 4 qizi, qizlari chiroyli, o'zi yosh. Ishga chiqib ketsa, qizlarini unisi buni tergamaydigan joyda qanaqa bo'ladi? 5 og'oyinni nimasiga isnod bo'ladi. Har qanaqa yo'lga kirib ketsa, bilib bo'lmaydi, xom sutengan banda deb chiqarishmadi hech qaytga. Hattoki vaqtincha bir joyda yashab tursin desam, shu yerda o'tirib turibdimi, shu yerda pekanida o'tiraveradi. O'zini uyini olishda yordam berasan, uyiga kiradi, boshqa joyga ketmaydi dedi. Mahalla mahkam turdi. Yordam ham berib turishdi mahalladagilar. Zulayxoga Mehrjon ayollarni himoya qilish markazidan yordam taklif qilindi. Ammo u bu tashkilot muammoni hal qilib berishiga ishonmas edi. Zulayxo uyga o't qo'yishga ham majbur bo'lgan kezlar bo'ldi. Ya mahallamizda Valaka degan kishi bor. Har shu kishi eng juda katta yordam bergani, menga Mehrjon ayollar va bolalar himoya qilish bo'limini topdi. Topib, ko'rib oboraman dedi, bormadim. Chunki ko'p joyga borganman, kelib o'rganishadi, hal bo'lmaydi, ketadi. Keyin Mehrjon ayolda Xurshid opa telefon qilishdi, Ibragimova. Telefon qilib Zulayxo Turg'unboyeva sizmisiz dedi. Ha, men opa desam, biz sizni dedi, oilangizni o'rgangan ketyapmiz dedi. Kelib o'rganib ketaveringlar dedi. O'sha yerda turing, erta bilan soat 8 ga boramiz dedi. Meni vaqtim yo'q dedi. Chunki bog'da ish qilaman, ishchilarim bor, soat 7 da 3 da bo'lishim kerak. Kelishlariga ishonmadim, hal bo'lmaydi ishim dedim, men boqqa ketaverdim. Ketsam, kelishgan uyda yo'q, telefon qilib boqqa borishdi, bog'da ko'rishib, gaplashib. Bu opa bilan mahalla ham yig'ilish qilindi, Yıldız olib chiqildi. Battagi birinchi uyni olgan bola Polasonlikda Nuriddin Buronov Nuriddin degan bolaga sotib ketgan uydi. Bu bola $15,000 olgan uydi, olib yashadi. Orada men topalayan qaldim, bu uyda men ko'karmadimmi 5 ta bolam bilan dedim. Men dedim, hayotda hech kim ko'klatinman dedim. Zulayxo jigar sirrozi kasalligiga chalindi. Ana shundan keyin u bu hayotda farzandlari uchun ham yashashi kerakligini anglab yetdi.
kasallikka qarshi astoydil kurashdi. Ishdan charchab kelsam qizlarim xafa bo'lib turishadi. Aya, mana ular bunaqa, lekin bular osh qildi, betga ko'chib kelishib, mahallaga osh qildi. Mahallada hech kim oshga chiqmadi. Chunki bittadada tritul dedi, tan olaman. Tritul dedi, triyetimlarda deb aytdi, o'tiradi dedi. Uniga kirib biz osh yeb chiqamizmi dedi. Oshini boshqa joyda qilib beramiz, biz oshga kirmaymiz, oshga chiqishmadi. Yosh kattalarni mahalladagilarni otamdek ko'raman, kichkinalarni akamdek. Men qizlarimni tergasam men xursand bo'laman. Hech ham achig'im kelmaydi. To'g'ri yur, to'g'ri tur desa men xursand bo'laman, chunki ularni men nazaridaman-da. Ba'zan qochsa hammasi yo'qlab chiqadi. Bolalarim uchun shuncha kurashdim, yaqinda qattiq og'ridim, og'ridim. Bainsaga chiqdim, chiqqanimda apparatga tushib keldim. Apparatda jigar serozi berishdi. Chunki ishib ketdim taroza oylarida. Ishib ketib qarasam men jigar serozi ekanman, endi o'lib qolar ekanman, tushkunlikka tushib qoldim. Tushib qolib, lecheniyalar oldim, foyda bo'lmadi. Keyin Farg'onaga Davr klinikasiga bordim. Davr klinikasiga to'g'ri kirdim-da yig'ib yurgan pullarim bor edi. Qolib, pech olib, sexamda ishga tushiraman degan edim. Qolib olib ulgurdim, qolgan sog'lig'imga ishlatdim. Davrga borib bitta opa ketdi. Meni 5-4 qizim bor dedim. Turmush o'rtog'im yo'q, ajrashganman dedi. Borib bitta opa yordam berishdi. Xonalarga kirdim, o'tdim, hammasi surnima o'tib ketadi deb aniq tashxis etib berishmadi. Chunki bir oy ichim yurmadi, qornim ishib ketgan, o'zim ishib, rangim sarg'ayib ketgan. To'g'ri em shifoga keldim. Kelsam Muhammad Jonaka degan terapevtman, xirurgman bor ekan. U kishi bitta klizma yo'q dedi, Hamzaga jo'natishdi. Hamzaga borsam mahallamiz Oripov Alisher aka vrach, Hamza katta bainsasini glavrach ekan. Mahallamizdan yordam berib turishadi. 10 kun bainsada yotdim. Lecheniya qildirishdi. Xullas yaxshi bo'lib rosa yaxshi ham bo'lmadim, keldim. Kelib Farg'onaga MRT-ga jo'natishdi. Oshqozon ichaklarim, yurak urishi, sus deyishdi. Nimadir dedi, tushkunlikka tushgan, ishlamay qolgan dedi. Asab charchagan dedi. Kelgan batga kelgandan keyin manchidagilar eskicha ham qilishdi. Keyin yaxshi bo'lib qoldim, Xudoga shukr. Manchi tomonidan juda ko'p katta yordam beriladi. Hozirgi kungacha juma manchi tomonidan qaysidir inson juda katta yordam beradi, uni bilmayman, lekin yordam berishini, ko'p narsa tashlab ketishini bilaman. Tuman hokimi fermerlardan 10 ming dollar, imom xatib esa atrofdan 20 ming dollar yig'ib, 7 ming dollarga sotilgan hovlini 30 ming dollarga qaytib sotib olib berishdi. Zulayho maqsadiga yetdi. Bir kuni ishdan keldim, bog'dan, Toshxonmondan kelsam, ikkinchi qizim yig'lab, xafa bo'lib o'tiribdi. Nima xafasan, men farzandlarimni xafa bo'lishini xohlamayman. Hozirgacha ham-da xohlamayman, ko'tara olmayman. Chunki ularni bolaligini, ularni o'ynab kulgilish nimasini yosh yiqganmizmi, biz hayotlarini nima qilganmiz? Hali afsus nadomatga tushirib qo'yganmiz-da. Bolalik yo'q bular, katta bo'lganda o'zlari yosh, lekin onga ulg'ayib bo'lganda bolalarni gaplashib o'tirsiz bilasiz. Keyin bir kun kelsam xafa bo'lib o'tiribdi. Mana u kishi dedi, meni dedi, so'kdi dedi. Mashinamga bitta narsa sanchildi. Shatta uyga benzin qo'yib qo'yganman. Agar uyni sotaman desa, yoqaman deb benzin ushlab yurardim. Benzinni oldim-da, eshitib bitta tepdi. Mana shu bo'yi it qo'yib qo'yishgan. Itiga ham qaramadim. Tepdim-da, kirib benzinni shatta yoqdi, to'kdim-da. Bu uyda dedim, qaytib olaman, Xudo xohlasa. Shunday gugit chaqib, yoqib chiqib ketdim. Orqadan ichki ishlar keldi. Yana mahalla chiqdi. To'polin, ichki ishlar opa o'zingizni bosing. Ichki ishlarga ham aytdim. Sen ham kirib yashab ko'r, men o'tirgan joyda dedim. Charchab kelib, kechasi 11 vokzalga olib chiqib dedim, garshu to'kib kelgan dedim. Bilasan dedim. Oson tutmaylar dedim. Boshdan o'tsa biladi dedim. Samovda bo'p dedim, indamang jon opa, hal bo'lguncha tek qo'yib qo'ying, bu betta yashamasin dedim. Men dedim, indamayman, tek qo'yam, baytdan ketsin dedim. Xo'p, uyni opti dedim. Men pul qilib dedim, sudlarga boraman, yutib chiqqanimcha dedim, bu betta yashamasin dedim, men ko'rmay dedim. Sabab bolalarim mana shu uyda yashaymiz, bolaligimiz shu yerda o'tgan. Shuni yo'qotmanglar dedim, nima dedim? Men bolalarimni aytgan qilaman dedim. Qildim. Shat o'sha kunda kechqurun topolim bo'ldi.
hujjatlarimni yig'dim, ta Xurshid opaning yoniga bordim. Ungacha bormagandim Xurshid opaning. Xurshid opa dedim. Qayerga borsak boraylik dedim. Men dedim, mana shu yerda dedim, men dedim, olaman dedim. Bordim, bu Zulayho dedi, mana kunga dedi, Tanzila Norboyevani qabulladi. Hamma uy hujjatlarini, rasmlarni olib borasiz deb gaplashamiz dedi. Norboyevani qabuliga bordim. Aytdan chiqib Norboyevan qabulidan chiqib, nimaga Umid aka advokat bor ekan, advokat yoniga, advokat bilan gaplashinglar deydi. Advokat yoniga kirdi. Advokat bilan gaplashsak, advokat shunday gap deydi-ki, hadiya bo'lib o'tgan bo'lsa dedi, Zulayho dedi, ovora bo'lmayman. Umuman YouTube chiqmaysiz dedi. Shatgacha kelibsiz dedi. Endi sizga dedi, eng yaxshi maslahatim dedi. Opaning ham maslahatini bir gaplashib ko'rdi. Opaning nimasi blogger bor dedi, juda kuchli dedi, Davlat Nazar aka o'tib qolishdi. Ashi inson dedi, ne dedi, sizni dedi, oltariqqa dedi, jo'natishadi dedi. Sizni dedi, haqiqatdan ham o'rganib kelishadi. Agar ma'qul topsa dedi, biz yordam beramiz dedi. Davlat Nazar aka kelib o'rganib ketishdi. Hujjat ishlari bilan ko'chaga chiqib, bu odamlar yiqqanimcha Xurshid opa bilan Davlat Nazar aka qizlarimni pekaniga o'tirgizgan, o'tirgizib, 3-chi qizim Azizaxondan intervyu olgan. Şevket ata biz sizden bir iltimosimiz bor. Uyimizda o'zimizga qaytib olish ko'chada ham yura olmayapmiz. Biz maktabga ham bora olmayapmiz. Yo'lda ham aytyaptik, uylaring yo'q, ota-onalar deding yo'q deyapti. Masjidda yig'ilish qilyapmiz. Kunuz nomasiga chiqarib olgan internetga. Uni ko'rgandan keyin hamma potillatda, hamma viloyat hokimi ham, tuman hokimi prokurorlarim, ichki ishlarim, ularni men yomon demayman chunki ularning yomonligi tegmaganda yomon demayman. Hozirgacha yordam berishgan, yo'q deyishmagan, ayashmagan yordamlarini. Internetga chiqqandan keyin ko'p odam uy taklif qilgan, uylarni kalitini olib kelib berishgan, borib yashab turing, uyingiz hal bo'lguncha degan yo'q, mana shu mahalla ham yo'q, shu yerda yashaydi, shu yerda o'tiradi. Pulini yig'ib beradimi, boshqa qiladimi, hadiyada haqqi yo'q bo'lsa, mana shu yerda berasan. To'rala farzand bilan shu yerda qoladi deyishdi. Keyin tuman hokimi fermerlardan 10 ming dollar, tumanimiz imom xatibi Baxtiyor aka Shermatov atrofdan 20 ming dollar yig'ib, uyni qaytib sotib berishdi. Kamiga mahallalardan pul yig'ishdi. Mahalla oqsoqollari hammasi pul yig'ib berdi. Men uchun bas farzandlarim uchun deyman. Manetda uylarimiz, ayvon bu tomonda, hojatxona hamma narsa bor edi. Ulargacha buzib, uyda musor qolgan xolos. Hamma yo'qda olib ketgan. Hech narsa qolmagan. Uyni buzayotganda qarshilik qilib urush qilganman. Qilganda juma masjidi imom etishgan. Urush qilmayman, to'polang qilmay. Yer quruq yer qolsa, uyni solib beramiz deyishgan. Topolyan qilma, sog'lig'inga zarar, bolalaringni o'yla deyishgan. Shular bosgan, men o'zim bosib o'tirganman. Zulayxoning qizlari qornimiz og'rib qolgudek bo'lsa, hojatxonaga qayerga boramiz deya bozordan olib kelingan mevalarni ata yeyishmas edi. Uyimizni oldi, uylaringni kalitini olib kirishganda, bittaga aka olib kirganda, eng menga nimasi hech qachon esimdan chiqmaydi. Kichkina qizimda. Ura, endi bizning hojatxonamiz bor deb yugurib hojatxonaga kirganda, eng nimasi qayerga borsam ham, kimga borsam ham, tayyor uyim bor, uyim ta'mirlash kerak bu deb men murojaat qilishadi-yu ba'zi bir insonlar. Sa uylaringda hojatxonalaring bormi? Desam, ha, o'sha sizlar boyliklaring deyman. Chunki ko'chada shu pikanikda o'tirganda, o'sha bog'da ishlab yurganimda quruq kelmasdim-da. Topganimga bolalarim o'ksimasin deb bozorda ol narsasini olib kelardim. Haligilar diyonlarga paketi bilan yuvib qo'yib berardim. Haligilar uchun yishmasdi-da. Bir kun bu uyga chiqib, ko'chib kirdik, o'tirsak, haligi narsalarni olib kelsam, eng kichkina umid. Ayajon dedi, xotsam, bitta gap aytsam dedi, etsek dedi, xafa bo'lmaysizmi dedi. Nimaga aytsam, pekanida yashaganimizda mana olmalarni, mevalar olib kelardik, yegani qo'qardik, qornimiz og'ib bo'lsa, qaytga hojatxonaga boramiz deb yeyishmas ekanda haligini. Namoz o'qiya turib yig'ladim. Ey dedim, haqiqatdan ham yeyishmasdi, uncha yeyishmasdi, mahallada bolalar bo'lsa berardim-da. Shunaqa qiynab qo'yganman farzandlarimni yonida bor-u, xalq yonida ham, boshqani yonida ham qizlarimdan men kechirim so'rayman. Chunki biz yoshlik qilganmiz-da,
Bro bizga yo'l ko'rsatmagan, meni o'rayatdim, kuchlik qilgan, birovdan yordam so'ragan, boshqa qilgan yo'q. Lekin farzandlarim shu uydada, uyda oldik. Oltari xalqiga, tuman imomiga, Azam qora aka, Aljon domla bor mahallamizda. Prokuror, hokim, hammaga hozirgacha Ibragimovlar bor, Alisher aka bor, Oripov, to'xtar. Aşılarga, yana bilganim şular, bilmaganlarim hammasiga men rahmat etaman. Hozirgacha qo'llab-quvvatlab kelishadi. To'g'ri oriyat qilaman-u, endi ko'pincha etaman, bor hamma yo'g'im yetarli deyman. Yo'q, duo qilur, duo qo'yur. Bizda bor olib kelyapmiz. Kamim bo'lsa ayt deyishadi. Kamchiligim yo'q, hamma yo'g'im yetarli, shunaqa ishlar bilan shug'ullanaman. Seni sağlığın kere, ağır iş kama, ağır mehnat kama, farzantlar için sağ bol, sen bol deyişadi yok, beni konum kaynap duradı, tek durar mıyım ben? Zulayho gerçi oza ve farzantlarını taşlap gitken bolsa ham, Xo'jayina keyingi turmuşudan ko'rgan o'g'li bilan baxtli yaşaşını xohlaydi. Xo'jayinimda kim durşetta dedi, qidiruvdan çıkışadı, nimish bilan qidiruvga tushgan bilmiyim ben. Menga ahamiyatsiz, men qiziqmayman xo'jayinimning hayoti bilan. Chunki men o'zimni ayoqqa qo'yishga harakat qilaman, xohlasa. Rossiyada deyishadi. Farzandlarimga qarshiligim yo'q. Katta qizim gaplashib turadi. Nomerim bilib qolsa, telefon qilsa, men nomerimni almashaman. Gaplashishni ham xohlamayman, ko'rishni ham xohlamayman. U insonni taqdiri ham meni qiziqtirmaydi. Meni bitta nimam, niyati o'g'il ko'rish edi. En yaxshi kunlarni o'sha farzanddan ko'rsin deyman. Yomon tilagim yo'q. Qizlarimga ham qarshilik qilmayman. Birov yonida xo'jayinimni yomon demayman. Yomonlik ko'rmaganman. Endi hayotda erkak kishi adassa, uni Alloh ham eskichada kechiradi. Ayol kishi adashmasin deyman. Qiynalsam ham shu farzandlarimni halol yo'l bilan boqishga harakat qilaman. Chunki halol yo'l halol tursa, Xudo yetkazaveradi bandasiga. Men bu narsani o'zim boshimdan o'tkazdim. Kurashganman hayot. Bundan bag'ga ham kurashib kelaman Xudo xolasa. Ko'p odam qiziqadi, to'tta farzandni qana qilib boqayapsiz? Masalan, bizni turmush o'rtog'imiz turib, yetkizalmaymiz deyishadi. Desa, men ko'proq Xudoga ishonaman. Eng ko'pi namozda so'rayman, halolidan, g'oyibindan rizq bergan. Hech kimga og'irligim tushirmagan Alloh deyman, Xudo yetkizadi. Endi Xudo g'oyibidan beradi deb o'tirmayman, lekin harakat qilaman. Yaxshilar ko'magi bilan o'z uyini qaytarib olgan Zulayho tinch o'tirgani yo'q. Uning olam-olam rejalari va orzulari bor. Kimdir yo somsa qilib bering deb zakaz beradi, yo patir qilib bering deb zakaz beradi. Kimdir qatlama qilib bering dedi, yo bo'lmasam kimdir telefon qilib, "Opa, bugun ishim bor, bolamga qarab turing" dedi. Qarab turaman. Xudo yetkizadi. Hozirgi paytda texni yurgizmoqchiman. Davlat tomonidan MTP-sa qilib bergan. Erta bahorga ko'chat qilamiz. Qo'liga uzum ekib qo'yganman. Etga tiplisali tok qilmoqchiman. Tiplisaning ichida ham uzum bo'ladi, ham bodring, pomidor eksiz bo'ladi. Issiqxonada. Bozor hali yoz kelmasdan qimmatlikda chiqadi. Keyin kelajakda orzularim birinchi o'rinda. Texnika yurgizmoqchiman. Uzilib ketgan uyim bor. Ashetga uy bog'cha qilmoqchiman. Uydan ham qayri qilaman. Bekor o'tirganman. Hozir endi sog'lig'imcha nima og'ir ko'tarish mumkin emas. Ishchilarlash, davlat ishida ishlaydigan insonlarni farzandiga qarayman. Bekor o'tirmasdan. Endi mana yerda bo'sh joyim bor. Ashi uyimiz og'ondan buzib ketgan joyga pasini hojatxona, hammom, hamma sharoitni ichida qilib, kottej uyga o'xshatib, bog'cha qilmoqchiman, uy bog'chasi, tepasini chevarxona, keyin kompyuter, IT markazi ochmoqchiman. Oilaning qizlari hovli sahnada yurar, Zulayho esa qizlaridan birini olib, tomorqasiga ekkan turplarni parvarishlab, begona o'tlar tagiga ketmon urardi. Pishib yetilgan anor va uzumlar esa hovli ko'rkiga ko'r qo'shib turibdi. Bir qarashda mashmashalardan bezgan hovli ham o'z egasini bag'riga olganidan sevingandek edi.